Kimdir kartani ko'ngilochar o'yinlar deydi. Bu ba'zilarga oddiy gap bo'lib tuyuladi. Unda nega qimor dinda harom qilingan? Nima uchun ko'plab davlatlar qimorni taqiqlashgan? Qizig'i, ayrim hududlarda kazinolar man etilmagan. Bu yerlarda kazino, ko'ngilochar o'yinlar uyi hisoblanadi. Biroq boshimga tushayotgan balolarning bir uchi kazinolarga borib taqalayotgan edi. Oddiy qarta o'yini sabab erim meni qimorga tikkan bo'lsa, kazinolar ikkinchi marta balo qazolarga uchrashimga sababchi edi. Lobar mehmonxonadan bo'shabdi. Nega pichirlab gapiryapsan? Bu yerda bizdan boshqa hech kim yo'q. Odamni aqldan ozdirasan, Marta. Yo'q odam bilan gaplashib. U endi farrosh emas. Qayoqqa ketibdi? Hozircha aniqlay olmadim. Mehmonxonaga qo'ng'iroq qilib, Lobarni chaqirib berishini so'ragandim. Bu yerda ishlamaydi, deyishdi. Izini top. Uni yo Shomil yoki Italiya mafiyasi chaqirgan bo'lishi mumkin. Oxirgi paytlarda juda ko'p ma'lumotlar to'plandi. Toshkentda uchratganimizda qartavoz ekanini sezgandingiz, xonim. O'shanda bo'g'ib o'ldirish kerak edi. Agentdan yordam so'rayman. Markaziy razvedka boshqarmasi uni qayoqqa daf bo'lganini aniqlaydi. Yaxshi. Aytgancha, yaponiyaliklar birinchi o'yinga 38 million dollarlik mulklarni qo'ymoqchi. Bu yakudzaning ishi. Ular Tokiodagi qartavozlarga ishonishyaptimi? Yoki Amerikadagi vakillargami? LeBron aniqlasin. Yaxshi, aytaman. Nimadir demoqchimisan? Hisob raqamimga o'tkazgan pullaringiz uchun rahmat, xonim. Yetar, kecha rahmat aytganding. Har kuni minnatdorchilik bildirib, boshimni qotirma. Lobar masalasida bir taklifim bor edi. Agar qo'ymasangiz, albatta. Nima demoqchisan? Biz yanglishyapmiz, shekilli.
Uni Toshkentda uchratganimizda ezilgan va bechora ayol edi. Tushunarliroq gapir. Ikkimiz ham ayolmiz, lobar ham. Nazarimda u yordamga muhtoj, yuridik jihatdan ham, moliyaviy jihatdan ham. Jin ursin, nima demoqchisan? U professional ekan. Yaxshisi o'zimizga ishga olsak-chi. Shomilni xotini nima? Sobiq xotinini. Esingni yeb qo'yibsan, Marta. O'ylab gapiryapsanmi? Qo'ynimda ilon asraymi? Lekin uni sizga qarshi ishlatishlari mumkin. Nima bo'pti? Meni lobardan yengiladi deb o'ylayapsanmi? Yo'q, xonim. Ammo bizga juda katta zarar yetkazadi. Agar Sitsiliyadagilar yoki Yakuzaga o'xshaganlar o'z saflariga olishsa, haddidan oshsa, ejinga aytib qamoqqa tiqaman. Hech qachon qaytib chiqmaydi. Lobar Amerikada emas, xonim. Amerikada bo'lishi shartmi? Qamoqdan chiqishi shubhali ekani haqida eshitdim. Markaziy razvedka boshqarmasi asl sabablarni aniqlaydi va dalillarni O'zbekistonga yuboradi. Lobarni kuni bitadi. Siz donosiz, xonim. Sen esa qo'rqoqsan. Qani endi jo'na. İş başımızdan aşıb yatıbdı. Bugün yana ko'chamiz moyi. Doktorga uchrashaylikchi, shunga qarayman. Lekin xursand bo'l. Keyingisi doimiy yashash joyimiz bo'ladi. Samarqandga qachon ketamiz? Hammasi iziga tushsin. Bemalol borib kelaveramiz. Tag'in buving qo'ng'iroq qilsalar, qiynalyapmiz. Kvartira-kvartira ko'chib yuribmiz demagin, xo'pmi? Xo'p, aya. Hammasi o'tkinchi. Yura qol. Şu yerde yaşayan, yakında gitken. Kvartiraga kirdik. Shomil bu yerda emas. Ekspertiza mutaxassislarini yuboraman. Shomil barmoq izlarini o'zgartirgan bo'lishi kerak. Tushunarli. Katrina, Langley'deki xodimlarimizdan sizni so'rabdi. Menda nima ishi bor ekan? Shomilni sobiq xotinini qamoqdan chiqishi soxta ko'rsatmalar orqali amalga oshirilgan, deyapti. Mafiyaning qo'li bor emish. Bu ishda mafiya qo'g'irchoq. Isroil razvedkasiga aloqador huquqshunoslarning qo'li bor. U yog'ini ko'rishganda gaplashamiz. Atrofdagi barcha kuzatuv kameralarini tekshiramiz. Tushunarli. Chiqindi qutularini ham. Turk politsiyasi sezib qolsa-chi? Biz amerikalik tovlovachi sherigimizni axtaryapmiz. Shomilni emas. Xo'p, tushundim. O'tir, o'g'lim. Har oltoyda davolanib turishi kerak deyshgan bo'lsa, bunisida ertaroq boshlashga to'g'ri keladi. Bugunmi?
Yok, bugün bo'lish shart emas. Miyasiga ozuqa yetishmayapti. Oddiy aytganda, kislorod yetib borish qiyinlashgan. Mana, shularni berasiz. Xo'p, rahmat. Ro'yxatdagi ikkitasi qimmat dori, qolgani arzon. Toza havoda ko'proq sayr qilsin. Vaqtida ovqatlanib dam olishi o'ta muhim. Tushundim. Hammasiga o'zim aybdorman. Ish qochmaydi. Sog'liq qochadi, singlim. Rahmat. Sog' bo'ling. Ketdik, o'g'lim. Dorixonaga boramizmi? Mehmonxonadan oyligimni olsam keyin. Xo'p, o'g'lim. Xo'p. Lekin shoshilinch demadi-yo, aya. Seni charchatib qo'ydim. Hammasi shundan. Telefon raqamingizni o'zgarganini bu jonim biladilarmi? Tug'ilgan kunim bilan tabriklamoqchi edilar. Lekin shu vaqtgacha qo'ng'iroq qilmadilar. Buvingga aytaman. Tog'ing bilan birga seni tabriklashadi. Qo'limdan kelguncha senga ajoyib tug'ilgan kun qilib beraman. Polvonim. Oylik olmakansiz-ku, oyi. Qarz so'raysizmi? Plastigimni tekshiraman. Tug'ilgan kuningga yetadigan pul chiqadi. Ammo hozir dorilarga yetmaydi. Xafa emasmisan? Men kasal emasman, oyi. Matematik jumboqlari boshimni og'ritib qo'ydi. Ko'p o'yladim, hisobladim. Sendan buyuk matematik chiqadi, lekin hali erta. O'zingni avayla, xo'pmi? Xo'p. Ke bolam, o'tir. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin, bolajonim. Bu dunyodagi yagona ishongan tog'im, Parvizjon. Senga uzoq umr, mustahkam sog'lik tilayman. Eng muhimi, biz birgamiz. Kamtargina o'tkazilgan tug'ilgan kuning bir umr yodimizda qoladi. Keyingilarni tantanali nishonlaymiz. Va'da beraman, o'g'lim. Rahmat, oyi. Tort yoqmi, ayjon? Tort olib kelaman. Bitta tort nima bo'la, jonim? Salom. Tanishingiz sizni kutyapti, janob. Kim? U yuqorida o'zini tanishtirmadi. Nega qotib qolding? Bu yerga kelmasligingiz kerak edi, Shomil. Meni amerikaliklar kuzatishyapti. Osongina qo'lga tushasiz. O'lishni istashsa kelishsin, tayyorman. Sen aytgan talabni bajarishlari uchun terrorchilar manavi odamni o'ldirishimni buyurishdi.
Bu qanaqası? Demek, seni fakat Amerikalılar axtarışma yaptı. Düşmanın köp. Aybin, İsrail razvedkasiga xizmat qilganing. Nima meni öldürmoqchimisiz? Shoshilma. Lobarning plastik karta raqamini bilasanmi? Ha. Hoziroq plastik kartasiga o'zbek so'mida 100 million o'tkaz. AQSh dollarining kursini so'm bilan hisobla. 1 sent ham kam bo'lmasin. Bu mumkin emas. Lobarni qayerda yashashi, nima ish qilishi, hatto qamoqdan qanday chiqqani endi hech kimga sir emas. Razvedkadagi sir jinoyat olamiga sizib chiqdi. Unga pul o'tkazishdan maqsad nima? Avval eshit. Sir ochilgan ekan. Unga chet eldan pul tushishi ahamiyatini yo'qotdi. Muqaddaslarga kim pul bermaydi deysan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Plastigimdagi pulimni ko'rib bera olmaysizmi? Aha, xo'p. SMS xabarnoma yoqilmagandi-da. Xo'p, xo'p. Kodi necha? 1101. Aha. Uzr. Negadir ishlamayapti? Mayli. Hech qisi yo'q. Rahmat. Bu maqsad emas. Qolaversa, men Italiya mafiyasining a'zosi emasman. Nega kallang ishlamay qoldi? Unga mafiya nomidan pul bermaysan. Nima farqi bor? Plastigiga 100 million qayoqdan tushganini surishtirishsa, u muqaddaslar ro'yxatida bo'lgani uchun xayriya olgan degan tasavvur paydo bo'ladi. Senga gap tegmaydi. Xo'p. Lekin ularni asl maqsadi nima? Maqsad oddiy va jon. Lobar qamoqdan chiqqanidan keyin moddiy qiynalayotganga o'xshaydi. Yashab turishi uchun pul kerak. Keyinchalik samolyotga chipta olishga ham pul zarur bo'ladi. Yana bir sabab bor. Qanday? Bugun o'g'lini tug'ilgan kuni. Siz professional jinoyatchisiz, ammo haddan tashqari his-tuyg'uga berilyapsiz. Sentimentalizm yoki ego zararingizga ishlaydi. Qo'ysang-chi. Meni qalbim tosh. Davay. Bo'la qol. Gohida tosh bosgan yerdan gul o'sib chiqadi. Ko'rganmisan? Ko'rganman. Как цветок. Gul asfaltni yorib chiqqanini. Marhamat. Rahmat qizim. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Keling, yaxshimisiz? Shu plastigimda qancha pul borligini ko'rib bera olasizmi? Aha, xo'p. Manekine 60 ming so'm puli bor ekan. 60 ming? Ha. Bizda unaqa arzon to'rt yo'q, uzr. Pasportimni garovga tashlab ketsam, anavi to'rtingizni bera olasizmi? Yo'q, xo'jayindan gap eshitaman. O'g'lim qo'limga qaraydi-da. Hozir bitta to'rtni ololmaydigan zamon emas-ku. U butan sizga ayting, plastigingizga pul tashlab beradi. Qarz so'ramayman. Rahmat.
Alo. Singlim, kvartirani bir kunga olaman degandingiz. Bu yoq qanday bo'ldi? Yana bir kun yashab turaylik, aka. Ammo. Ertaga doimiy kvartira topaman. Ukam hozir yoningizga boradi. Telefoningizga tushmayotgan ekan. Pulni bermasangiz, hoziroq chiqib ketasiz. Pulingizni ertaga beraman. Aldab ketmayman. Esda qilaning ko'pini ko'rganman. Tovlamachi emasman. Toshingga kelganda telefoningizni o'zgartirdingiz. Bir kunga deb pul to'lab, ikkinchi kun ham turibsiz. Nima qilishim kerak endi, ha? Telefonimni sotib bo'lsa ham, pulingizni beraman. A, bering unda. Lekin bugun hech qayoqqa chiqa olmayman. Nega chiqa olmaysiz? A, chiqing-da. O'g'limni tug'ilgan kuni. Yana boshlandi. Bo'pti, pulini to'langda, ertaga keting. Siz bilan har gal tortishib o'tirmayman. Xo'p. Lobarga pul tushdi. 100 million so'm. $10,000 bo'ldimi? Shunga yaqinroq. Shomil, $10,000 kuyib qolmayman deb umid qilaman. Kuymading. Terrorchilarning talabini bajarmadim. Va seni o'ldirmadim. Bu umrimdagi eng arzon ish bo'ldi, Bron. O'zim ham shunaqa deb o'ylagandim. Odatda $1,000,000 beraman desa ham, qurbonlarimni tirik qoldirmaganman. Xursand bo'lsang-chi. Keling, jiddiyroq gaplashib olaylik. Pul bermaganimda ham baribir meni o'ldirmasdingiz. Lobarning taqdiri kimning qo'lida ekanini yaxshi bilasiz. Bron, yana shoshilyapsan. Lobarning taqdiri Allohning qo'lida. Qizig'i, o'lim sendan hali uzoqlashmadi. Agar seni o'ldirmasam, terrorchilar menga ishonishmaydi. Bu davlatingga va xorijdagi elchixonalaringga ketma-ket hujumlar boshlanadi degani. Xo'sh. Joningni vatan uchun tikasanmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling asal qizim, nimalardan qilib beray? Anavningizda hech pulingizdan bor. Tortlarimiz 180 ming, 160 dan qilib beraman sizga. Rosa mazali, zo'r. Bir yeb ko'ring. Bu nisichi? Bu pirojni 48 tali. Yeganda mazasi og'zingizda qoladi. Oling. Narxini kelishtirib beraman qizim. Bu 60 ming, sizga 55 dan qilib beraman. Ikkilanmay olavering. Pulingiz o'zingiz bilan ketadi. Naqd pulim yo'q edi. Terminalingiz bormi? Hovana bu yerda bankomat bor. Borib yechib keling. Chiroyli qilib o'ra beraman. Xo'p. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Kelib turing. Kechirasiz. Plastigimda qancha pul qolganini bilib bering. Adashyapman shekilli. Xo'sh. 100 million. 100 million puli bor ekan. A? Hmm? 100 million? Kim? Kim bo'lishi mumkin?
Menga pul zarur. Juda ham zarur. Bu pullar dushmanimning sovg'asi bo'lsa-chi? Alo, parvisiya misan? Ha, memoya. Nega bunaqa so'rayapsiz? Hech kim kelmadimi? Keldi. Uyga kiritdingmi? Yo'q. Eshikni ochmadim. Podestda kutib turibdi. Hozir o'zingizga ham qo'ng'iroq qilarkan. Shuni aytmoqchi edim. Kimligini aytdimi? Bizni joylashtirgan amaki. Ha, umma. Hozir boraman, kutib tursin. Oya, nima deysan o'g'lim? Menga hech narsa kerak emas. Iltimos, uyga qayting. Parvis. Men uzoqqa ketmadim, shu atrofdaman. Bilaman. Pulingiz yo'q. To'rt olish uchun qarz qidirib yuribsiz. Kerak emas, oya. Boraman, pulim bor bo'lam. Boraman. Bizni bu kuyga solganlar tovonni to'laydi. Hammasi uchun javob berishadi. Nima qarorga keldingiz? Shu yerda otasizmi? Seni o'ldirish bilan ish bitganida hisobchilarga o'xshab gap sotib o'tirarmidim? Hisobchilar gap sotmaydi, Shomil. Umringda biror marta miyangni o'q teshib o'tganmi? Miyamni o'q teshib o'tganida siz bilan gaplashib o'tirmagan bo'lardim. Xullas. O'limingni uyushtiraman. Bu ishlar tinchiguncha g'oyib bo'lasan. Boshliqlaringga ayt. Kamida yarim yil, hatto oilang ham bilmaydigan darajada daragingni chiqarishmasin. Meni oldiga chiqarish vatanim uchun foyda bersa, mayli. Qachon yo'qolishim kerak? Terrorchilar o'limingga osongina ishonishadi deb o'ylaysanmi? DNK xulosalari ham ish bermaydi. Unda nima qilish kerak? Ular bilan uchrashadigan joyga men bilan borasan. Peshonangga to'pponcha tirayman. Razvedkaga aloqador odamlarning bir ikkitasini ismini aytasan. Ular o'z boshliqlariga qo'ng'iroq qilishadi. Keyinchi. Keyin ularni o'ldiraman. Sen esa ishsiz yo'qolasan. Vakillarni o'ldirsang, terrorchilar bilan aloqang uziladi. Bunga hali erta. U yog'ini menga qo'yib ber. Xo'sh. Yuraging dov beradimi? Yuqoridagilarga o'lsam, lobarni yo'q qilinglar deb aytaman. Va o'shandan keyin boraman. Bo'ladimi? Bo'ladi. Bundan boshqa choring yo'q. Turkiyaga boramizmi? Joyni ular aytishadi. Ungacha Yevropada qiladigan ishlarim bor. Terrorchilarning vakillaridan keyin amerikaliklarning agentlarini yo'q qilmoqchiman. Xafa bo'lmaysanmi? Men uchunmi? Sen uchun o'ldirib, jinni bo'lganmanmi? Markaziy razvedka bilan muammoingni o'zing hal qil. Vaziyatni chigallashtirasiz. Agentlardan yashinib yurishni eplay olasiz-ku axir. Ular Istanbuldagi kvartiramni aniqlabdi. Va mehmonga borishibdi. Turkiyaning hurmati uchun u yerga mina qo'ymadim. Omon bo'l, Bron.
Aytkancha. Meni ovlash o'lim ekanini ularga ayta olmaysan. Demak, o'q bilan tushuntiraman. Ey opa keldiniz mi? Uyda o'g'lingiz bor ekan, ochmadi eshikni. Hozir bir oylikni to'layman, ushlab turing. Xo'p. Mana. Bo'ladimi? Bo'ldi. Sizni ham ovora qildim-a? Uzr. Yo'q, hech qisi yo'q. Rahmat. Bo'pti, xayr. Alo. Alo, Lobar. Bu men Zinuraman. Yaxshimisan, dugonajon? Yaxshi, rahmat. Ishlaring joydami? Yangi raqamimni qayerdan topding? Oyingdan zo'rg'a yalinib oldim. Toshkentga kelgandim. Kvartiramni boshqa birovga berib yubordingmi? Ha, uni topshirdim. O'zim ishlagan mehmonxonadan joy so'rashga uyalyapman. Ko'chada qoldim, Lobar. Hozir qayerdasan? Chorsu tomonlarda. Taksiga o'tir, manzilni aytib boraman. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Oy. Oyajon. Taram. Mana. Buncha ko'p narsa oldingiz, oyajon. Hammasi sen uchun, o'g'lim. Tug'ilgan kuningni ajoyib nishonlaymiz. Mana bu tort. Tabriklayman. Bunday tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'rgan. Juda ko'pini. Shartmas doyi. Nega shart emas? Senga dunyoni sovg'a qilsam ham kam. Bilasanmi nima? Eng yaxshi klinikalarda davolanib, eng zo'r sanatoriyalarda sog'ligingni tiklaymiz. Nima uchun? Nima uchun deganing nimasi? Sen kasal bo'lmasliging kerak. Pulingiz yo'q deyo-ya. Ha deb meni tergayverma. Kompensatsiya to'lashdi. Kompensatsiya nima? Birovga zarar yetsa, zarar qoplab beriladi. Tushundingmi? Nega hayron bo'lyapsan? Sen kasal bo'lmasliging mumkin edi. Bu birovlarning kasofati. Ha, senga bir xushxabar aytaymi? Tug'ilgan kuningga mehmon kelyapti. Kim? Zinora xolang. Uchalamiz nishonlaymiz. Qani yur. Ushla. Oppa. Ehtiyot bo'l. Ol Zinora, olsang-chi. Ha, olayapman. Olaver o'zingni ham. Parvizjon, bugun tug'ilgan kuning ekanini bilmagandim. Sovg'a ham olib kelmabman. Kelganingizdan juda ham xursandman, Zinora xola. Shuni o'zi sovg'a. Voy. Voy, buni kattalarga o'xshab gapirishini. Ol, ola qol. Parviz meni qahramonim. U yerda ulg'aydi. Ol, nega hech narsa yemayapsan? Kvartirangni sharoiti yaxshi ekan. Juda qimmat bo'lsa kerak, Lobar. Sen ham Parvizga o'xshab savol beryapsan. Men emas, ikkoving bitta sinfda o'qiganga o'xshaysizlar. Ha. Bu meni sinfdoshim. Maktabda rosa sochimdan tortardi. Hatto menga sevgi xatlari yozgan. Ola qol. Pul emas. Odam qadrli, Zinora. Albatta. Endi qayerda ishlamoqchisan? Ertaga ish surishtiraman. Nasib etgan joyda ishlayman. Faroshlik o'zi senga yarashmasdi.
o'ylab ko'rdim. Ko'proq pul topmasam bo'lmas ekan. Balki menejer bo'laman, balki sotuvchi. Tajribam bor-ku axir. Shuni aytaman-da. O'zingchi. Mehmonxonada ishlashing shartmi? Borma o'sha joyga. Boshqa ish bo'lsa ayt. Ishlayman. Ertaga senga ham ish topaman. Yordamlaringni hech qachon unutmayman, Lobar. Shunaqa gaplarni qo'y. Yaxshisi bugun ishdan. Yomon kunlarni eslatuvchi gaplardan gaplashmaymiz. Chunki bizni qahramonimizni Shukrona kuni. Bu bayram. Hammamizga bayram. Ha. Kechqurun biror restoranda o'tiramizmi? Nima deysizlar? Oya, men dam olishim kerak. To'g'ri aytadi. Parviz dam olsin. Biz dildan bir suhbatlashaylik. Ancha vaqtdan beri bunaqa kayfiyatda gaplashmagandik. To'g'ri aytasan. Olinglar, ol bola. Xayrli tong. Charchamadingmi, Zinnura? Yo'q, rahmat. Lobar.